darsda umar roziyallohu anhuning xilofat zamonlaridagi futihotlarni yakunlab undan keyin xalifalar qanday davlatni boshqargan shu haqida mavzuga kirishdik maqomul xilafa umar roziyallohu anhuni adolatlari xalqni kam ko'stni o'zlari ko'rib tekshirib yurganliklarini ko'rinishidan masalan badjahl odamdek tasvirlansada umar roziyallohu anhu aslia judayam bir halimlik bilan bir ayol kishini borib bolalari bilan qonini to'yg'izib kelganlik hissalarini o'qidik shundan keyin aytgandilarki ular shuncha rahmdilligiga yarasha şey yana ollohni haqqida judayam qattiq qo'l edilar ollohni hududlarida uni kimga qoyim qilinayotganiga qarab o'tirmasdilar ya'ni aytyapmizu masalan bir odamlar yumshoqda yumuşak yumshoqligi uni irjoga qarab olib hozirgi zamonda ular yumshoq bo'lib bunaqa bo'lmagan deyapti ollohni hududlari ollohni haqqi kelsa agar hech kimga qarab o'tirishmagan bunda ular rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zlariga ergashishgan bu bag'ritoshlik emas bu adolat ya'ni rasululloh o'zlari aytganlar mana bir ayol o'g'rilik qilgan bo'lgan mahzumiya qabilasidan odamlar rasulullohga gapirishgan shuni kechi qo'lini kesmaylik deb shunda rasululloh sallollohu alayhi vasalam aytganlari sizlardan avvalgi kishilarni halok qilgan narsa ana shu bo'ladi ular ichida bir sharafli odam o'g'irilik qilsa uni qo'yib yuborishardi agar zaif bir bechora o'g'irlik qilsa uni olib kelib qo'lini kesishardi deganlar va allohga qasamki agar fotima bin muhammad sallallohu alayhi vasallam o'g'irlik qilsa qo'lini kesardim deganlar endi mana har holda qarang zaifga bo'lsa ham shariatni qoyim qilib lekin halok bo'lgan ekan baribir endi zaifga ham boyga ham qilmay qo'ysa nima bo'lar ekan endi hozir rasululloh aytyaptilarki o'tgan ummatlarni halok qilgan narsa halok qilgan degani ularni xor qilgan dunyoda ham oxiratda ham shariatni qilardi ular kambag'al bechoraga qilardi endi aytyapmizki kambag'alga ham boyga ham yo'q bo'lib ketsa endi nima bo'lar ekan xorlikni sababi nimada xullas rasululloh mana hududlarda hech kimsani ayamasdilar <laughs> hatto qizlari o'g'irlik qilsa qo'lini kesishlarini aytganlar mana xalifalar shunga ergashishgan hech kimni allohni haqqida ayashmasdi va mana umar roziyallohu anhu o'zlarini bir o'g'irlarini o'g'illarini ariq' ichgan degan shubha bilan olib kelib o'sha hadlaganlar darralaganlar oxiri o'lib qolgan u kishini otalik mehr shafqati ollohni hududini qoim qilishdan u kishini man qilmagan d bu juda yam shubhali masala mana maras shiyalar shundan ham umar roziyallohu anhuga tan oladi umar o'g'lini urib o'ldirgan deyishadi aslida nazubillah umar roziyallohu anhu urib o'ldiraydigan darajada bir unaqangi aqlsiz odam emas uni ustiga o'zini o'g'lini masala shunaqa bo'lganki umar roziyallohu anhuni bir o'g'illari u kimligida har xil gap bor sh kimligi aytilmagani ham yaxshi chunki nima bo'lganda ham bir mo'min odam umarul faruhni o'g'li ba'zilar ubaydulloh ibn umar degan ba'zilar abdurahmon ibn umar degan alloh alam qaysi biri bo'lsa ham lekin har holda shuni bilishimiz kerakki abdulloh ibn umar emas abdulloh ibn umar u juda buyuk sahobiy xullas bitta o'g'illari misrda amir ib naoz roziyallohu anhuga yetib kelgan xabar misrdaligida umar i o'g'illari ham aroq ichyapti degan xabar yetib kelgan uni ushlab amir roziyallohu anhu darralaganlar deyilgan aroq ichgan odamga darralanadi qirq darra yoki sakson darra har xil gap bor darralanadi keyin otasini oldiga jo'natib yuborganlar o'g'lingizga mana qarang bu yerda yurmasin haligi bebosh bo'lib chunki odatda mana yoshlar beboshlikdan buziladida otasidan uzoqroq bo'lsa haligi like, sulaymon o'lib devlar qutuldi degandek beboshligi keladi keyin umar roziyallohu anhu oldida qo'rqib yurgan u hech narsa qilmagan otasidan qo'rqqan ichmagan keyinchalik yana aytilinganki umar roziyallohu anhu bir kuni o'tirsalar og'zidan aroqni hidi kela boshlagan o'g'lini mana o'sha zamonda haligi may bo'lganku ya'ni may may hidi kela boshlagan ichdingmi deganlar o'g'li aytganki yo'q men ichmadim degan bir haligi nabizga o'xshagan narsa ichdim degan nabiz ya'ni kompot o'sha endi bir aschigandek ta'mi bor ekan degan umar roziyallohu anhu ichgansan degan keyin o'sha ichimlikni odamlarga chiqib so'ragan ana shu mast qiladimi de yo'qmi degan o'g'li ichgan ichimlikni odamlar aytishganki mast qiladi deyishgan buni odam haligi tasodifan mast bo'lib qoladimi deb so'raganlarda umar roziyallohu anhu yoki o'zi ma'lum narsami masalan mast qiluvchi ichimlik ekanligi deb so'raganlar chunki agar ichsada bir odam tasodifan mast bo'lib qolsa unga ma'lumot yo'qda halol narsani ichsangizda masalan tasodifan mas bo'lib qoldingiz bilmadingiz uni ya'ni mast qiluvchi ekanligini juda judayam ko'payib ketgandan keyin mast bo'lib qoldngiz xullas shunga o'xshagan narsa bo'lsa u tabil bo'ladi u unga uzr beriladi ya'ni jude, kitken, Kullar, buse, buladu, lekin agar o'sha mast qiluvchiligi ma'lum bo'lib turib ichsa bir narsani unga uzr bo'lmaydi keyin shuning uchun so'raganlar odamlar aytganki mast qiladi bu deyishgan o'sha ichimlikni ya'ni umar roziyallohu anhu chiqib keyin o'g'illarini daralaganlar hozir muallif mana shuni keltiryapti mana ko'ryapsizmi uyalib e axir umarni o'g'li ichdi degan gap bo'ladi nima degan gap bu buni yashirish kerak endi xalifani o'g'li ichgan deb yuritilsa endi nima ahvol bu deb yashirmaganlar aksincha ommaga chiqib ana shuni ko'rsatib qo'yganlar rasulullohni yuqoridagi so'zlarini tasdig'ini mana fotima in muhammad sallallohu alayhi vasallam agar o'g'illik qilsa qo'lini kesardim deganlaridek ma o'g'illari agar aroq ichsa darlalyapti umar faqat birovni emas ana shunaqa adolat bilan qattiqqo'llik bilan boshqarishardi endi keyinchalik o'sha darralaganlaridan keyin oradan ko'p o'tmasdan o'lib qolgan o'sha bola o'g'illari umar roziyallohu anhui odamlar shunda ba'zilari ana shunaqangi fitna chiqargan umar o'g'lini urib o'ldirdi degan fitnani chiqargan shiyalar ham mana shu narsani ko'tarib yuradi umar o'g'lini urib o'ldirdi aslida sizga savol bir odam yetmishta saksonta darra urgan bilan o'lib qoladimi odam kaltak bilan masalan urgan bilan yog'och bilan urmaydi darrov urganda bir <laughs> qamchi bilan uradi o'sha bilan ursa odam o'lib qoladimi yetmish dara sakson darraga hech qachon odam o'lib qolmaydi unga u o'zi ajali yetib o'lgan bir narsa bo'lganda ajali yetib o'lgan o'g'li undan oradan ko'p o'tgandan keyin o'lgan deyilgan yana bir ikki oy o'tgandan keyin o'lgan a o'lib qolsa o'sha kuni o'lib qolishi kerakku kaltakdan o'lib qolsa to'g'rimi o'sha kuni o'lib qolishligi kerak oradan bir oy ikki oy o'tib keyin o'lgan lekin odamlar ana shu jigarni ezib yuborgan ekanda mana ichini ezib yuborgan ekanda umar ko'rdingmi o'lib qoldi ajali etgan o'lganda endi umar o'zini o'g'lini urib o'ldiradimi ya'ni musulmon o'g'li kofir bo'lsa ekan ham boshqa narsa deysiz endi ana bunaqa qilib keyin o'sha tuhmat chiqargan bu buyerda ba'zilar umar o'g'lini urib o'ldirdi deb asli aubillah umar o'g'lini urib o'ldirmaganlar allohni unga haddini qoyim qilganlar o'zini ajali bilan oradan bir oy yarim oy o'tib o'lgan u mana shunga hozir ishora qilyaptilar o'sha jaldilaganlar o'g'illarini keyin o'lib qolgan o'g'illari endi mayli kimdir aytishi mumkin rostdan ta'siri bo'lmaydimi o'sha qattiqroq urib uribon -qa bo'lsa ichi ezilib ketib o'lib qolgan bo'lishligi alloh alam har holda siz bilan bizga qolmagan ulamolar o'zi aytishgan agarda bir odamga shar'iy xat qo'yilsa keyin o'lib qolsa o'shandan bir nozikligi sabab odam o'ldirdi deyilmaydi jallodda masalan bir bo'ydoq yigitnimi yi bir qizdimi yi bo'ydoq qiz zino qilibdi olib kelib yuz darro urayotguvdik nozikroq aka o'lib qoldi unaqa qattiq urmadik oddiy urdik lekin o'lib qoldi ana shunda bu jallodga hech qanaqangi qotil deyilmaydi u o'zi nozik ekanda deyiladi o'lib qoldi deyilnadi lekin unaqa qasos olaman endi bundan boshqa deyilmaydi unaqa narsa bo'lgan bo'lsa ham shunaqa bo'lgan bo'ladi ho'p lekin umar urib o'ldirdi deyilmaydida bu narsani ya'ni aksincha bu fazilat bu o'g'lini shunaqa ayamagan alloh yo'lida ha o'g'lim bu deb yashirib yopib yuborib uni hozirgi podshohlarga o'xshab o'zini bolasi o'zini qarindoshi bir jinoyat qilsa uni sekin yopibyuborib unaqa qilinmagan endi odamlarda hidoyat yo'qolib ketsa shunaqa bo'lar ekan fazilatlar razolat bo'lib ekan odamlarga ana shu gapni yodlab oling qancha <indfisans> odamlardan agar ma'rifat yo'qolib ketsa ilm ya'ni odamlarga fazilatlar razolat bo'lib ko'rinaveradi Yani yani e, hozir ham biz mana shunaqa zamonda yashayapmiz fazilatlar razolat bo'lib ko'rinadi odamlarga razolatlar fazilat bo'lib ko'rinadi shu rasululloh hadisda aytgan narsa aslida o'sha qiyomatdan avval hamma narsa haligi sodiq kozibga chiqariladi kozib sodiqqa chiqariladi deganlari ham xuddi shu hozir umar roziyallohu anhuni fazilatlari demoqchiman o'g'illariga ollohni haddini qonim qilganlar ayamay bu razolat bo'lib ko'rinyapti ba'zi odamlarga umar o'g'lini urib o'ldirgan deb johilligidan bu endi yana bir narsaga mana shu yerda tanbeh berib o'tishimiz kerak bu umar roziyallohu anhuga endi sha'niga dog' tushiradimi o'g'li alkash bo'lgani ichib ichgan iç, daralanganligi umarni umardek odamni o'g'li shunday bo'libdi ey bir bir gap bo'lsa kerakda bir ollohga bir yoqmagan joyi bo'lsa kerakda umarni bir tarbiya berolmagan bo'lsa kerakda deyiladimi odamlar hozir birdan shunaqa gap ey o'rgildim bunaqangi allomangdan bolasini qara buni o'rgildim bunaqangi mujohidingdan bolasini qara buni e, hop endi agar qo'ldan kelgancha tarbiya bergan bo'lsa olimmi u kim bo'lsa ham bolasiga shunga e, qaramasdan buzilgan bo'lsa uni nima aybi bor uni otasini unda nima qilish kerak endi o'ldirish kerakmi bolasini e, nuh alayhissalomni o'g'li ham kofir edi xotini ham kofir edi tarbiya bermaganlikka yuyilavermaydi har doim hozir odamlardan shunaqa tajovuz bo'l bu. birda hey padaringga la'nat deydi padarini nima aybi bor uni ho'p tarbiya bermagan bo'lsa mayli lekin bilasanmi sen avvaldan aslida aytsak o'sha padari unga tarbiya bergan yo'qligini bilasanmi birdan padariga tajovuz qilasan hey sen tuqqan onangni deydi bilasanmi uni onasi tug'ib uni tarbiya qilgan tarbiya qilmaganini tarbiya qilmagan bo'lsa mayli haqli lekin sen bilmasdan turib uni onasini otasini qarg'aversang tajovuz qilib ertaga ollohni oldida qanaqa javob berasan hozir ey padaringa la'nat sendaki odam deysizmi umarni o'g'liga ham kimga la'nat degan bo'lasiz shunda umarga la'nat degan bo'lasiz yoki nuh alayhissalomni o'g'liga qarab ey padaringga la'nat sendaki bolani desangiz oddiy gap bo'lib qolgan odamlarda padarga la'nat aytish bugun mana ibn jabzi siyratlaridi aytdik biz o'g'illari u kishini ham alkash bo'lgan shu darajada alkash bo'lganki otasini o'zi qarang qarovsiz tashlab qo'yib bechora ibn jazi umrini oxirida o'zini o'zi xotinlari ham yo'q bo'lgan deyilgan o'zini o'zi uzu, kirini yuvib o'zini o'zi ovqatini qilib qaragan chog'ida bitta o'zi yashagan o'g'li tashlab ketgan u kishini tashlab ketgani yetmagandek ibn javzi ko'zini nurini to'kib yozgan kitoblarini olib chiqib bozorga sotib aroq ichgan pulga ko'ryapsizmi ibn j kitobi desa odamlar qo'lini tegirmay sotib olgan uni xohlagan narxiga ibn ibji uni ko'zini nurini to'kib yozib yotgan kitoblarini bozorga olib chiqib pullab o'g'li aroq olib �e. ichgan pulga endi ko'ring mana qarang ibn tarbiya bermagan deysizmi butun ummatga tarbiya bergan oradan ming yil o'tib hozir bizga ham tarbiya bergan odam o'g'liga tarbiya bermaydimi bergan tarbiya endi hidoyat ollohdan hattoki o'g'liga atab bitta kitob yozgan ibn o'sha nasihatlar to'plami qilib lekin endi hidoyat ollohdan hech kim bunda otani ayblayvermaydi har doim ham mana padarga la'nat ana shu bir tarbiya bermagan bu odamni e tarbiya bergan seni otangga la'nat tarbiya bergan tuqqan onangga la'nat deb birdaniga tajovuz qilish bu munofiq sifati bu hujurga o'tishlik hau ollohni hidoyati bu allohni bir sinovi hech qanaqa u kishiga umar roziyallohu anhu yoki mana ibn javziylarga bu narsa bir nomus bo'lmaydi bu agar ular push pushlab ana shunday voy bolam voy bolam qilganda ediki ana o'shanda aytardingiz ha bularni o'zida bir gap bor ekan derdigiz lekin ayamayaptimi bolasini mana xuddi shunday ibn javziy ham noroziman men bu boladan degan o'lgunimcha har kuni duo qilaman menui degan duibad qilaman degan umrini oxirigacha o'sha bolasini dubad qilib o'tgan ko'ryapsizmi ana shu dalilki demak odam bariyman desa unaqa boladan hech unga ayb emas u bu nimaga aytyapman hozir bir kazzob bir qallob odamlar bor masalan bir o'zicha o'zini mujohid deb yoki o'zini bir haqparvar deb olgan xususan mana havorijlardan chiqadi ana shunaqa odamlar ba'zilarni ko'rib olib masalan ahli ilmlardimi yoki bir mujohid de amirlardimi ey bolasini ko'rdik qizlar bilan yuribdi bolasini ko'rdik aroq ichib yotibdi uni nima aybi bor bolasi aroq ichib yotgan bo'lsa tarbiya bermaganda deydi ko'rdingmi tarbiya bermaganini nimaga buxton qilasan bo'lmasa allohni taoloda o'zi javob beradi senga nima tarbiya bergan bermaganini bilmasdan turib unga gapirib gapirieisligi bu shunaqangi bir munofiq odamlar ichida marazi bor odamlarni sifati bu xullas aytyaptilarki mana otalik mehri ollohni haddini qoyim qilishdan to'smagan umarni olib kelib urgan bolasini hop endi bu narsani o'zi aytdik inson zurriyotidan baribir o'sha bo'lmag'ur odam chiqishligi bir ilohiy sunnat ekan bu masalan daraxtga o'xshatdiku odamzodni ham tafsir darsida aytdikmi odamzod bir daraxt mana daraxt o'sgan sari undan keraksiz har xil joyga shoh shabbalar chiqadi uni botalab turish kerak odamzod ham xuddi shunday bolalagan sari ichidan bo'lmag'urlar chiqaveradi odamzodda ham uni ham iloji o'q o'sha shosh shabbasini qirqib turiladi yani shunga o'xshab mana ibrohim alayhissalomga ham aytdik u kishi meni zurriyotimdan faqat mo'minlarga rizq ber deganda de olloh aytgan kafar degan zurriyotingdan kofir bo'lganlarga ham rizq beraman de degan shundayoq aytib qo'yganki aolloh hatto ibrohim halilullohni zurriyotidan kofir chiqishi mumkinn chiqdi yani ham mana abu lahablar kim edi o'sha ibrohim alayhissalom zurriyatidan hammasi ular vaalal umum umuman olganda deyapti mana xloxulqlari qur'on va sunnatida ular undan qur'on sunnatdan o'ngga qarab chapga qarab burilmasdilar ya'ni g'uluvga ham ketmasdilar erjoga ham ketmasdilar demoqchi ikki yoqqa qarab haligi shaytonni ikki shoxasiga ilinib yo'ldan chiqmasdilar yumshoqlik o'rnida yumshoqlik qilishardi mana qattiqlik o'rnida qattiqlik qilishardi va ular bor kuchlarini sarflashardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan amallarga yetishga rasululloh qilgandek qilishga davlatni boshqarishda musulmonlar boshqarishda hamma ishlarda ana shu tarzda ularni mana xilofat maqomi boshqarilardi